Ey, Mo'minjon, 6 payt chekaverdi, tinchlikmi? Sevgan qizim adasi bermayapti. Nimaga bermaydi? Damaschiga berarmish. U damaschilar qancha ham topardi. Ya to'g'ri, ja ko'p ham topmaydi Mo'minjon o'zi. Hatak normal. Yangi bozor, Cholguzar, Jahon bozorida mo'torasiz uka. Behijolat siz bo'ldi. Ko'p emas to'g'ri. Sizlar sohanglar normal, ну Damas shuni topadi uka. Gazingizni bosa oling. Damas haydaymi endi? San'atkormi bu aka? Ya qanaqa san'atkor? Damaschi bu. O'zi qo'riqchisi bilan yuryapti. Damaschidan boshqarib bo'lmay qoldi. Assalomu alaykum, O'tkir Shodmonov. Assalomu alaykum. Siz bloger edingiz. Damaschilikka qanday o'tib ketdingiz? Endi damaschilikka hamma xohlasa xohlamasa o'tyapti. Muallimchi ham damaschi bo'lyapti, boshqasi. Hamma kasb o'z damasga ura boshlandida. Endi bu endi asosiy topish tutishimiz damazdan bo'lib qoldi. Blogerchilikda bo'lib turibdi chay puli. Bunda lekin asosiy pul shu yoqda. Endi Damas bu o'zgacha dunyo. Damas bu Malibu nima u? Malibuga 4 ta odam ketadi, yo 3 ta odam ketadi. A Damazga 7 ta odam, 8 ta odam orzu qilgan odam Damazga minaman deb yotibdi. Sizday bo'lish uchun nimalar qilishimiz kerak? Damaschi bo'lish kerak. Bo'ldi, boshqa haligi yo'li yo'q. Damaschi mana qo'lim charchab ham ketmang. Olib qo'ying mana. Damaschilar shunaqa bo'ladi. Mana bitta bir og'iz so'zi. Bo'pti, men charchamanglar, salomat bo'linglar, men yangi bozor qatnashim kerak. Sog' bo'linglar. Nasib qilsin bizga. E. Yangi bozor deydimi?